Shunaqalar qilib tursiz bu. Avtobusimiz oxiri ham bor, если. Ovozini keyin yozib olaman. Ostda. Kelingda orqamdan. Men sizga oxirini ham ko'rsataman. Manga narsalaringlarni qo'yib, o'tirib keta olasizlar. Ana shunaqa gapirib, oddiy gapirib gapiravering. Siz unaqa operatorcha gapirishingiz shart emas. Avtobusimiz ketyapti, bugun yo'lga chiqyapmiz. Moskva Toshkent, Krasnodar Toshkent, Novosibir Toshkent, Rossiyani shu ko'plab shaharlaridan avtobuslarimiz bor O'zbekistonga. Men mashinada turman. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Avtobuslarda mijozlar uchun barcha qulayliklar mavjud. Mana avtobuslarimiz. Mana, зарядка qilish mumkin. Konditsionerlar. Hamma sharoitlari bor. Bemalol qo'ng'iroq qilsanglar bo'ladi.